Aka, moyingiz vizasiz ketib qolibdi, shirasi ketib qolibdi, moy almashtirish kerak srочно. Aka, qayerdan bildingiz? Hozir qo'lingiz bilan nimani sezdingiz menga ayting? Har doim qo'l tekshiraman, aka, tajribadan kelib chiqib aytayapman. Motor moyi, transmissiya moyi, reduktor va boshqa moylar hammasini vyaskasini tekshirish uchun Enok bizga maxsus Dubaydan apparat berardi. Vyaskasi tekshiradigan apparat. Apparat qanaqa ishlaydi? Bitta joyga eski moy qo'yasiz, ikkinchi joyga xuddi o'sha moyni yangisini qo'yasiz. Endi maxsus shpritslar orqali eski moydan va yangi moydan olib turib bo'tga qo'yamiz. Ikkalasiga ham bir xil moy qo'ydik. Flex Energy 530. Bittasi yangi edi, bittasi 17000 benzinda yurgan moy edi. Hozir tekshiramiz endi. Tekis joyga qo'yganingizdan keyin mag'nitni bosganingizda trubochkalari orqali moy oqishni boshlaydi. Agar ikkala moy ham bir tekis oqayotgan bo'lsa, bu degani hali eskirgan moy holati yaxshi. Eskirgan moy suyulib ketgan bo'lsa va tezroq oqishni boshlasa yangi moydan ko'ra, bu degani moyga nimadir aralashgan, benzin bo'lishi mumkin, antifriz bo'lishi mumkin. Agar moyingiz sekinroq oqsa yangi moydan ko'ra, bu degani moy eskirdi, alishtirish vaqti keldi degani. Ikkalasini ko'rdinglar, oxirigacha ushlab turdim, yangi moy oxirigacha keldi va eski moy esa okey joyigacha keldi. Bu degani hali moy yaxshi holatda va 5000 kamida probeg yura oladi yani dalsha. Okey, moy qo'l bilan tekshirilmaydi. Enok O'zbekistonga obuna bo'lib qo'ysangiz, o'sha tekshirsangiz bo'ladi. Siz ham obuna bo'lib qo'ying.